Ha, ne ki yakın mı attı be? Aha. İyi bunu su vafşi yok ya kan ha? Şunarlı. Doğru, doğru, doğru. Bozorda borgende şu nakta bulu yaptı ha, topa doğru. Kopçili şu broyda iki ayda uçup yetti degenler. Boskenizden ki etibar bir yapan tovası. Bunu basın ki? Hazır başa savar bir işler mümkün de. Vaa, anca farkı bırakın. Bak bu yapman, bunu uğrum edin. Bunu uğrum edin. Bu bükülüp gitar ha. Azizuz, siz için mahsus. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Aziz Uz kanali admin Azizbek. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringdek, Namangandaman, Namangandan chiroyli darvozalarda oldida turibman. O'o, bu yoqda ustakalarimiz o'z dastavkani boshlashdi. Hozir chiroyli videolik qilamiz. Vohaga chiqib ketib turgan darvozalarda chiroyli syomka qilinadi. Undan tashqari o'zimizni vodiyga ham qanaqa darvozalar tayyorlanyapti, qanday holatda bo'ladi, narx-navosi hammasini batafsil tushuntirib o'tamiz. Ko'pchilik so'rayapti. Azizbek qanday qilib bitta darvozaga ham vohaga borib o'lchab kelib, dastavka qilib berilyapti. Dastavkasi bezplatni ekan. Qanday bo'ladi deganlarga o'rtoqlar, hozir shu haqida video oxirigacha ko'rasizlar, tushunib olasizlar. Narx-navosini sifatidan o'ylayotib turganlar, videoni oxirigacha ko'rib, bundan tashqari boshqa videolarimizda ham Abdulloh aka chiqqan, shularni ko'rsanglar ishonch hosil qilasizlar. To'lovlar bemalol onlayn tarzda xolasangiz, kelib berib ketsa ham bo'ladi. Telefon qilasiz, uyingizga borib o'lchab kelib, uyingizga o'z dastavka qilib beriladi, bexijolat. Shuning uchun ko'rasizlar, mana bir xatoingizni ko'rsataman. Bu yoqda hozir chiqib ketyapti. Ko'plab obunachilarimiz zakaz qilgan, hamma obunachilarimizni birma-bir qayga chiqib ketib turgan nomini ham sanab videolar qilamiz. Assalomu alaykum. Mani ko'rinmaydigan do'stlarim, Ramazonlar bilan qiynalmasdan ro'za oylatda mana chiroyli ulg'oy ham pulda deb turibmiz. Darvozamiz mana yangilikda chiqqan, shulardan bir yangilik qilib chiqarib o'raylik deb syomka qilamiz. Yaroslavskiy kraskani shikalan urilgan. Yaroslavskiyning oqi bo'lardi, maloshnisi. Uch xili bordi, hozir mana shikalantini ham chiqardik. Harakatimiz yana boshqa rangdan ham chiqadi shu usta boshqa. Xudo xolasi. Esla 1-3, to'g'ridan 6-ga 4, kesakla 8-8. Lekin boshqa kirgan izirmasini ishlaydi. Mana nimalari? Tumbalari, tarxiyalari, hozir addelni. Aha. 1 kvadrat metri 500 ming so'mdan borib o'rnaydi. O'zbekistonda aytilgan. 1 kvadrat metr. 500 ming so'mdan borib o'rnatadi. Farqi yo'q. Bir kvadrat metr 750 ming so'm jarayon. Qo'l ishi ha bu? Qo'l ishi. Qalinligi mana qaytsa, bexijolat bir qavat. Vibrali ha? Ha, agar shuni 2 qavatli qilib, orasiga stiklovat olib, shunga qilib beradigan bo'lsa, 850 ming so'm bo'ladi. 100 ming so'mdan dopalni tepib 100 ming so'm qo'shiladi shunda. Shunda darvozaning o'zining ichiga kiradi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Buni siqaga ketyapti aka endi. Zaxga. Zaxga bulani yana bitta ikkita kazirolari bor. To'g'ri, darvozani kazirosi bor. Oldi kazir. Aha. 1 kvadrat metri 750 ming so'm jarayon. 1 kvadrat. Bu qavat. 2 qavatli, va, bo'ldi, bo'ldi. 2 qavatli. Zaxda qorong'iga ketyapti ekan. Qancha dedingiz kvadratini? 750 ming so'm. Bo'ldi, bo'ldi. Har safar gapiraman. Girdisi mana bu darvoza 2 qavatli, orasi stiklovatli. Tuladdi. 1 qavatlini mana kesakiniki tuladdi. Tuladdi hisoblanadi. Masalan, mana buniki kvadratdan 1 qavatlini olsangiz 500 ming so'mda, mana bu darvozamiz 2 qavatli bo'lganiki, orasi stiklovatli 750 ming. 750 ming. Bu yetam 750 ichida ketmaydi-da, arzonroq hisoblanadi. Tushunarli. Oldi ko'rinish, mana darvozam orqa ko'rinish. Hozir orqa ko'rinishi, bu oldi ko'rinishi, past bir xil ekan, kraska ham bir xil sepiladi. Har bitta narsa o'rtoqlar mehr bilan qilinyapti. Men dastavkaga chiqib ketilyapti. Mana darvoza o'shga boshqa. Bo'ldi. Mana darvozamiz, shaharlikka qatkan darvozamiz 2 qavatli.
2 qavatli. Qavatni qo'yganman, shunkini qilganman. 2 qavat bo'lganda, menga kommentariyada yozishdi, 2 qavat nima o'zi? 2 qavat bo'ladigan bo'lsa, mana shu bort chiqqan joyni 1 qavat bo'lsa, mana shu orqa tomonimda chiqib qolgan bo'ladi. 2 qavat bo'lsa, mana shu orqasi tikis bo'ladi. Mana bort chiqqan joyni. Hozir videoni oxirigacha ko'rsa, tayyorlayib turgan joyini ham ko'rsatamiz, ha? Xudo xolasa. 1 kvadrat metr 850 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan qo'l ishi o'rtoqlar rangini qiziq yo'q, dastavkasi ichida o'lchab kelish ichida. Taklab qo'yilgan, ha? Haliga mokrida ko'rsatdimi? Mokrida. Darvozamiz mana yana katta darvoza, taxiyasi bor, yo'lda nimalari bor. Kvadrati buni ham 500 ming so'm jarayon. Buni ham kvadrat 500 ming so'm. Ko'rinni. Vibrali, ha bu? Vibrali, 1-3 list. Mana mana shu jarayonga keling, mana shu yerda bitta narsani ko'rsatib beraymanda. Hop hop. Ha, nega qimmat deb? Mana. Mana bu narsani qurib ham o'tirmayman mana. Aha. Yi bunisi vobshe yo'q ekan, ha? Tushunarli. To'g'ri. Klientga savol berishingiz ko'rinish pasat. Bozorda borganda shu narxda bo'lyapti, to'ppa to'g'ri. So'mdan boshlab ketaveradi. Seni qilganda ko'pchilik shu bir oyda ikki oyda o'chib ketdi deganlar bor, yo'qolishligi sabab, to'g'rimi? Agar xohlovchilar bo'lsa 300 ming 150 ming so'mdan qilib beraverasizlar. Nomiga bossa bo'lyapti o'zi. To'g'ri, ozgina puldan qochmasdan baqvatidan qilgan yaxshi ekan. Mana pukovka bo'lib ketilyapti bular. Hozir siz bosganingizdan keyin e'tibor beribman to'g'risi. Buni bosingchi. Hozir bosha savol berishlar mumkin-da. Va, ancha farqi bor ekan. Urubman, urolmadim. Buni urib bo'lmaydi uni. U bukilib ketadi-a bu. Pul qo'shilayotgan pul darvoza qo'shig'i bilan. Tushunarli. Chet ishlayotgan insonlar pul ishlab topishayotganda shukr bo'lishmayapti. To'g'ri. Hamma narsaga e'tibor berilyapti. Mana o'sha har safarga nima darvozamiz. Buniki o'sha hali ishi bor, ha? 850 ming so'm jarayon. Yerostavskiy krasochilga. Bir qavat, agar 2 qavat bo'ladigan bo'lsa bu posonda 950 ming so'm bo'ladi. Qavat. Mana chiqqan joylarga hisoblanadi. Bu narsani ish jarayonida tushuntirmayman. Xo'p, xudo xolasi. Agar Yaroslavskiy kraskamini o'zimiz devo kraskan narxida farq bo'lyaptimi? Yo'q, hozir endi qilmayapmiz. Asli bo'layotgan. Bu narsani menga ish jarayonida chiqsa tushuntirib beraman. Xudo xolasi. Bo'ldi. Bu yoqda ham mana bo'lyapti. Bu qayga ketyapti? Aka kelasi ham chiroyli ekan. Samarqand. Samarqand. O'sha yerda bitta darvozamiz qarshiga, bitta darvozamiz Jizzaxga xolos. Hozir hamma Samarqand. Samarqand aktiv bu safar. Samarqand bitta oldim akam bilan. Aha. Bu oldimroq ham bitta chiqazganda, bular ham keyin qoldim dedi, bular ham. Hozir bu vobshe ha. Orqa oldi birisi. Akishdan qo'shni darvozani singari. To'g'ri. Nima bo'lsa, hali ham o'sha orqa. Bu nechi qavat aka? 3 qavat. 3 qavat. Ha. Qo'yib, mana shu o'zi orqa tomondan xuddi shuni o'zi. Shu fasonda. O'g'irligi shu orqa tomondan qo'ydirmadim. Mana gullar bir xil ko'rinsin xalqqa. Gullari ha. Kevalagi ham mana. Desin, xohlagan. Xolasa o'sha yerda yopib beriladi, xolasa ochib va bu endi joylar arka bo'lgani uchun bu darvozamiz 1 kvadrat metr 1 million 300 ming so'mdan bo'lib o'rnaydi. O'zbekistonda aytilgan joy. Mana kommentariyaga yozishdi. Faqat hammasi ish jarayoni vohagan. Yo'q. Shu yerga ham Anjon, Farg'ona, bu sexda faqat ne? Ha, hammadan yo'q, bu yerda ham qilaveramiz. Prosta bek ko'proq voha ishlagani uchun, bek katta sexligi uchun bega vohalarga chiqadi. Nargi sexda sheylaniki qilinadi. Chetda, vodiydik. Ish bundanda ziyoda bo'lsa bo'ladiki, kam bo'lmaydi. Xudo xolasa. Bu Samarqand vohalarga chiqayotganda mana kezaklarni maydalanadi. Mana shuni maydalab, pukovka qilinadi. Pukovka qilib. Ketadigan darvoza shuni tayyor holatda ketadi uzun. Bir-birini ishqalamaydigan bo'l. Aka, bu hozir narigi tomonga o'chiladi shekilli. Fasoni ham vobshe zo'rmaydilar ham bir xil. Ha, bo'ldi mana. Orqa oldi bir xil ekan, farqini bilmadim. Mana bu darvozamizda mana shunga yarasha, yana bitta o'ziga yarasha narsa mana ikkita bundan ham yana bittasi bor. Darvozamiz kvadrati 1 million 200 ming so'mdan bor o'rniydi. 1 million 200 ming so'mdan bir kvadrati. Buni orqa tomoni tekis list. Bosma gulmi endi bu? Mana oldi tomoni cho'tir list. Aha, cho'tir list. Rushno rabota, pun 18 list. Hozir bu ham 2 qavat deng. 2 qavat. Hamma materiallar qalin ishlagan. Hozir aqdi ko'rsataman ishlarni. 1 million 200 ming so'mdan bor o'rni. 1 million 200 ming so'm. Dastavkasi ichida. Bu GRMTX ham sepilgan aka bunga. Sepilgan.
20 teksem sen bilgan. Qisqasi Aha. Uje misol 1:3 bo'lsa, 20 teksdan keyin yana bu ham yana bitta qalinlikka nima bo'ladi? Qalinlik emas, kraskalarga, boshqalarga, o'z fasadchiki bu shunaqa. Ha, ha, ha. Hozir orqasiga ham sepilgan bu? Orqa tomoni kraskochilikmi? Yo, 20 teks. Bir xil. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ko'pchilik 20 teks nima deb o'ylashi mumkin, mashinalar tagida zanglamaslik uchun sepiladigan narsani. Grunt topkan yana bir turi. Turi, bo'ldi. Zanglamaslik uchun sepiladigan bir narsa o'rtoqlar. Mana o'rtoqlar bu yoqda hozir qanaqa lislardan tayyorlanib turgan jarayoni. İşler jarayoni, hali buni bezamezalari bor, qancha ishlari bor. Qancha ishi bor. O'ziga yarasha mana listlarga ahamiyat bering. Bez uloq bo'lgan. Ulog'i yo'q deng. Bizlarga yozilayotgan gaplarga-da material parash bo'lsa, pul arzonlayveradi. Bizga nimaga atani sexta olamiz? Sexta jivoy holatda ko'rishadi. Parash narsa, iski narsa umuman kirmaydi. Faqat yangi narsa. Hali bizning maqsadimiz zakaz o'rish emasdi. Zakazni kutgandan ziyoda qilib chiqaz berish. Shu. Masalan, ana bunda aytdim reklamaga bundan ham chiroyli dorizlar. Xudo xolasa. Men o'ylashim bo'yicha 300-350 millikni olish o'z-o'zini aldash, ha, va? Uyga. Pulni havoga sovurish. Havoga sovurish, to'g'ri. Hozir men o'ylashim bo'yicha endi oddiy tushuntirganda siz qalinlisga ham, yuqalisga ham bir xil mehnat qilinadi. Misol o'rta hisobda bitta darvozada usta haqi 200 ming so'm bo'lsa, unga ham o'sha. Ha. Qalindan ham 200 ming berib tayyorlatib olgan yaxshi emasmi? To'g'rimi? Egasi o'zi o'sha narsani tushunish kerak edi. Tushunmay, to'g'ri. Ko'pchilikka tushuntirib o'tyapmiz, o'rtoqlar, mana shu narsani. So'ri deydi. Mana o'sha ishdan to'xta darvozani bo'layotgan jarayonda qisqasi o'rtoqlar, har bitta hozir o'rtoq hisobda qalinlis, yuqalis hisoblasangiz ham ustalarning narxi pasti bir xil bo'ladi. Shuning uchun iloji bo'lsa yaxshi listdan foydalanib, kerakda bitta qo'yib olish kerak. Xudo xolasa 5 yil emas, 10 yil, 15 yil xizmat qiladi bemalol. Darvoza kunda ishlaydigan narsa. Bu narsa bitta qo'yib qaytib ochilmasa ekan boshqa gap. Pastiyan ishlaydi har kuni. Masalan, o'zlar menga talab qilgan marzoroni qida desa qilib beraveramiz, savollar yo'q. Shamol bor, boshqa bor, baribir. Bu narsalarga biz javob qilmaymiz. Xudo xolasa. Hozir aka shunchadan beri ishlanyapti. Birorta na bo'lgan yo'q. Qalinlisdan hamma? Hamma yo'q qalinlis. Yuqadan ham zakaz bo'lyaptimi? Zakaz, masalan, hamyonlarga qarab, qibay desa tushuntiramiz, imkoniyati yo'q bo'lsa qilib beramiz. Kerak bo'lsa, ozmoz o'zimizdan nima qilib bo'lsa ham, xonadonga yengillik qilib sharoit. Bonuslari bor ichida. Keyin aka ko'pchilik so'rayapti, bitta darvozaga bu bo'lishi mumkin emas, qanday vohaga borib o'lchak bilinadi, deyapti-da. O'zbekiston bo'ylab shu narsa bitta chiqqanda 8-10 ta darvozani o'sha klientlar bilan gaplashuvda bitta o'zlar ko'rmaydi-ku. Ko'rmaydi, to'g'ri. 8-10 tani bitta qilib chiqib ketamiz. Shu Toshkent, Sirdaryo, Samarqand, Jizzax bir etap-metap o'tib borib, o'lchab Surxondaryo bilan kelinadi. Qaytaman bo'ladigan Buxoroga o'tib, nima qilsa Nukusga chiqib ham kelinaveradi. Hamma narsani hal ish jarayonida kelib. Xudo xolasa, minimalni 50, 100, 200, 300 dollar bilan ham misol ishni boshlab olsak bo'laveradi. Beradigan pullari materialda ishlaydi. Ish pul bersang, o'sha bizda ustovi yo'q. Mana shu degan gap so'z. Borib bitirib qo'yganda, borib o'rnatgan qolgan hisob kitob. Xudo xolasa, o'zi chetda yursa ham, yosh katta otinalar bo'lsa ham bemalol borib qilib bera olamizmi? Ha, o'zi bolalar borib mutaxassisga boradi, bo'lmaydi. Xudo xolasa. Pastiyani borib qilib berilyapti. Ha, to'lovlar onlayn tarzda ham bemalol bajarish mumkin. Mana hozir katalogni ko'rdik. Endi har doim ko'pchilik Abdulvohid akani endi ko'rib turgan bo'lsa, Abdulvohid, Abdulvohid Jobirxon akamlar telefon qilsalar, aloqaga chiqishadi. Mana shu ekranda ko'rinib turgan 4 ta nomer pastiyani ishlaydi. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Har bir qilinib turgan ish videoga olib jo'natiladi. Xohlagan onlayn tarzda pul jo'natasiz, qanday bo'lsa ham to'lov qilinaveradi. Endi taniyab turganlarga YouTube'ga kirsalar, Abdulvohid akam, xudo xolasa hamma taniydi, xudo xolasa shuncha paytdan beri bir uyaltirib bir ish qilganimiz yo'q, mana xudo xolasa xalq xizmatida. Kerak emas. Berishadigan pullari, nimalar hammasi o'zlari materiallari ishlaydi. Bizdan dorvozdan to'fitgan pulimiz o'zimizga yetib. Nima deydi o'zbekda? Kam-kam xo'ram, hamesha xo'ram deydi, shunaqa. Abiyon ko'pligini hisobga.
Xudo xolos. Hozir bitta. O'zi aslida narx ko'tarilgan o'tgan safar ham bizga aytishgan. Karantin iloji yo'q, pul ko'pchilikda yo'q. Hozir shuning uchun narxlar ma'lum sabablarga ko'ra ozgina ko'p emas ko'tarildi. Ko'tarilgan anaqasiga Yaroslavskiy so'z puli qo'shilgan ichiga siqib qo'ydi. Kraskasini. Xudo xolosa. Agar rahmat sizga unchalik xalq xizmatdasiz, sog' bo'ling.